talepler kelganda 9-da 0-gacha sedim, lekin afsus bilan talepler kelib maktablarni yoptilar, boshqa bizning maktabga ketishdan mahrum qilgan. Men o'zim maktabning xalos qilib konkur imtihoniga kirib, xohlagan rishtamga ham kirish orzum bor edi, ammo afsus bu orzum yarim qolgan va mendek butun qizlar shu raqam orzulari bilan yarim qolib besarnavush bo'lib qolgan. Men oldin hamma fikrim hadafim darsimning xalos qilib oyandada doktor bo'lmoqchi edim. Chun bizlar yashayotgan mahallaning ayol doktorga ko'p zarurati bor edi va men shu tariqadan millatimga xizmat qilmoqchi edim. Toliblar kelgandan beri biz qizlar uyda qolib xeyla mushkulotlarga duchor bo'lganlar. Men ham o'zimning boy bermay deb yana ham noumid bo'lmay deb bekor o'tirmay o'zimga bir masrufiyat bo'lsin deb qolin to'qishning o'rgandim va hozir men bir kecha va kunduz 6 yo 7 soat qolin to'qiyman. Shu ish meni ham noumidlikdan saqladi.